Mana 26 may kirib kelishiga ozgincha vaqt qoldi. Komandada yozdik ham to'liq yakunlari. Jigar tabriklayman. Shunaqa zo'r narsa qilyapmiz. O'zim ham hayajonlanib ketyapman. Mas. Hozir SMS yozildi. Bitta qiz borib chaqirib, Azakamni to'liq yakunlar bilan tabriklaydi. Короче, живойни ko'ringlar. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Azaka? Rahmat. Bizni to'qimadingmi? Boya SMS yozgandim, javob bermadingiz. Hali qaramadim-a? Uyingizni zo'rg'a topib kelgandim-da, o'shanga chiqasizmi? Beradigan narsam bor edi. Men bo'ldi. Chiqasizmi? Ha. Rahmat. Bunaqa tug'ilgan kun bo'lmagan. Fluf. Ulug'lami? Yo'q. Men o'zim yaqinda keldim. Xo'p. Sizni faqat Instagramda bir marta so'rab chiqqanman. Uni qayta topdim. Yo'q, odam yaxshi ko'rib qolsa bo'ladi, xo'p, mana narsa. Sizni rostdan yaxshi ko'rib qolgandim. Rahmat. Yo'q, rahmat. Yasal çıkardım. Skeleton başı. Koy varsa iyi böyle.